Kimi yakınroq quyosh mı? Oy. Nega? Yakın da oy. Sizningcha? Mancha quyoshda. Nega? Endi quyosh baribir zo'r yuradi-yu. Oydan ko'ra. Siz quyosh deyapsiz. O'zingiz aytding bu. Oy mi yakınroq quyosh mı? Oy yakınroq. Sizningcha? Oy. Nega? Qayerdan bilasiz oy yaqin ekanligini? Endi ilmiy jihatdan olganda oy yaqinroqda. Isbotlay olasizmi demoqchiman? Albatta. Qanday yaqinroq? Taxminan da. Sizniki taxmin. Sizniki. Endi o'zim sochni nimalarni masofalarini bilmayman. Yo, masofasi emas, ya'ni oy yaqin ekanligiga tanob bormi? Vaqt o'tib Google'da aniqlab beraman. Chunki oy yerning sun'iy yo'ldoshi, mana o'shaning uchun. Ey. Oy mı ko'proq bizga yaqinroq yoki quyosh mı? Oyda. Sizningcha? Oy. Qayerdan bilasiz? Taxmin. Taxminan. Ha. Sizningcha taxmin. Chunki oy yerning yo'ldoshi. Qachon o'tiramiz, ha? Bular murojaat qilsak. Oy mı ko'proq yaqinroq yoki quyosh mı? Oy. Sizningcha? Oy. Qayerdan bilasiz? A, geografiya darsida o'qiganmiz. Geografiya? Siz qayerdan bilasiz? Menimcha kullarni so'rayapsizlar, shundaymi? Oy kun shuni so'rayman. Yo'q. Oymi yaqinroq yoki quyoshmi deyapman. Chunki yerni yo'ldoshku, menimcha shuni cho'msa kerak. Menimcha yaqinroq deyapsiz. Rahmat kattakon, salomat bo'lasizlar. Bilim. Oymi ko'proq yaqinroq yoki quyoshmi? Oy bo'lishi kerak. Nega? Qayerdan bilasiz? Chunki quyosh qancha tepaga chiqsa, shuncha qizdiradi-da, shuncha oy. Dursan ona yo'q. Oy qizdirmagan uchun yaqinroq deyapsiz. Mana shunday bo'lsa kerak. Xo'p, rahmat kattakon, salomat bo'ling. Oy mi bizga yaqinroq yoki quyosh mi? Oy yaqin. Qayerdan bilasiz? Ha, oyga odamlar borib kelgan-ku. Ey. Qachon o'tiramiz, ha? Nimaga? Oy yerda yo'ldoshida. Yerda quyoshchi. Quyosh endi yoritib turadi. Kundoshi demadingiz? Ha, yo'q. Rahmat kattakon, salom. Oy mi yaqinroq quyosh mi? Oy. Sizningcha? Quyosh deb qo'yaring. Quyosh deysiz. Nimaga oy yaqinroq deysiz? Endi chunki shunday uzoqroqda. Ha? Uzoqroqda. Uzoqroq, yaqinroq. Yo, qaysi biri yaqinroq? Oy. Oy, nimaga? Nimani menimcha shu oy deb. Taxmin qildingiz. Ha, sizningcha nega quyosh yaqinroq? Bizga endi shu nurini sochib turgan chunki yaqinroq ko'rinyapti endi quyosh yaqinga ko'rinadi-da. Ha, quyoshni issiqligi yaxshi tekkani uchun oyni shunaqa. Tushunarli. Rahmat kattakon, salomat bo'lasizlar. Oymi yaqinroq quyoshmi? Oy yaqinroq. Va sizningcha? Oy yaqinroq. Nimaga? Chunki qayerdan bilasiz yani oy yaqinroq. Qancha yaqin yuroqsiz, nimasi ham masofa ham yaqinlashgansiz, jazira issiq ham nima bo'ladi? Menimcha oy yaqinroq. Oy yaqinroq. Oyga boryapti-da. Oy yaqin, oyga chunki uchib borishyapti quyoshga nisbatan. Quyoshga yaqin sayyoralari bor, endi menimcha tasavvur qilib bo'lmaydi. Yerga yaqin turgan yulduz hisoblanadi, endi quyosh yerga yaqin turgan eng yaqin yulduz hisoblanadi. Menimcha oy. Rahmat kattakon, salomat bo'lasiz. Вот, значит, вот никогда мне не пишите плохие комментарии, понятно? Никогда мне не пишите комментарии плохие, понятно? Вот никогда.